2016 yılda devletimiz rahbarı ettiler ki fani rivojlanmagan devlet geleceği parlak bo'lmaydi deb fanga juda katta e'tibor berdilar. O'sha davrda Fanlar akademiyasining ko'p institutlari tarqalib ketgan edi. Buni qaytadan Fanlar akademiyasi strukturasiga kiritildi. Buni asosida fanga e'tibor, ayniqsa moddiy texnika bazasini mustahkamlash, ilm sohasida ishlayotgan olimlarni ish haqqini oshirish masalasi, yangi institutlar, demak stajyorlik institutini tatbiq qilish, doktorantlik institutiga qabul kvotalarini oshirish masalalari davlatimiz rahbari tomonidan olib borayotgan islohotlar o'zining natijasini bera boshladi. O'z umrini ilm-fan rivojiga bag'ishlagan olimlar faoliyati mamlakat taraqqiyotida muhim o'rin tutadi. Asosiysi, ularning uzoq yillik mashaqqatli tadqiqotlari eng avvalo odamlar hayotini yaxshilashga va albatta davlatning dunyodagi nufuzini oshirishga xizmat qiladi. Bugun so'z yuritmoqchi bo'lganimiz O'zbekiston Fanlar Akademiyasi O'simlik moddalari kimyosi instituti bo'lib, hozirda ushbu dargoh o'simlik moddalarini o'rganish va ular asosida dori vositalarini yaratish bo'yicha dunyodagi yetakchi markazlardan biri hisoblanadi. Bizning institutimiz yo'nalishida o'sha 4 ta asosiy yo'nalishimiz bo'lsa, tabiiy birikmalar kimyosini yo'nalishida kimyoviy, strukturaviy, farmakologik, toksikologik, texnologik tadqiqotlari va ulardan olingan moddalarni struktura faollikni fundamental o'rganish asosida olib borilayotgan ilmiy izlanishlar birinchi yo'nalishi bo'lsa, keyin o'simliklardagi ishlatilayotgan preparatlar qishloq xo'jaligi vositalari himoya qilish bo'yicha defoliantlar, fungitsidlar, gerbitsidlar bo'yicha ilmiy izlanishlar va fundamental ilmiy asoslangan bazasida yaratilayotgan yangi mahsulotlar, yangi preparatlar, yangi texnologiyalar yaratish va rekombinant oqsillarni asosida ishlash va uning yangi test tizimlarini yaratish bo'yicha. Bular hammasi o'zining natijasini bera boshladi. Prezident qarori asosida hamma ilmiy muassasalarni moddiy texnika bazasini yangilash bo'yicha qaror qabul qilindi. Shuning asosida bizning institutimizga 2 million dollar mablag' ajratilib, 16 ta asbob-uskunalarni 40 xilini olib kelib, institutga qo'yib, ularni yangi natijalar ola boshlandi. Bu davlatimiz tomonidan ilm-fanga e'tibor bo'layotgani asosida natijalarni ko'rib turibmiz. Sintez qilingan o'sha alkaloidlardan, ya'ni aritritrigida izohlanganlardan biz farmakologlarga berganimizda ular orasidan yurak qon tomir tizimi kasalliklariga faol bo'lgan moddalar topildi, ya'ni antiaritmik va kardioprotektor va tinchlantiruvchi, antioksidant, gipoksiyaga qarshi bo'lgan faolliklar aniqlandi. 50 ga yaqin preparat sintez qilib farmakologlarga berganimizda farmakologlarimiz tomonidan aynan yurak aritmiya, yurak ritmining buzilishini davolaydigan faollikka ega bo'lgan modda o'sha 50 ta modda orasidan topildi. O'sha bo'yicha biz loyiha oldik va loyihani amalga oshirdik. O'sha loyiha davomida moddaning laboratoriya sintezi qilindi va laboratoriya reglament qilindi hamda texnologiyasi, ya'ni katta masshtabda sintez qilishni texnologiyasi yaratildi va endi keyinchalik biz yana bu ishlarni davom ettirib preparat sifatida davom ettirmoqchimiz. Hozirgi vaqtda demak surunkali zaharliligi o'rganildi. Kalamushlarning 10 ga yaqin organi o'rganilganda ularda demak nojo'ya ta'siri kam ekanligi aniqlandi. Bu juda katta yaxshi yutuq. Ya'ni uni preparat sifatida, ya'ni dori vositasi sifatida amaliyotga tatbiq qilishga imkon yaratadi. Shu kungacha institutda 60 dan ortiq dori vositalari va biologik faol qo'shimchalar yaratilgan bo'lib, ulardan 35 tasi tibbiyot amaliyotida foydalanish uchun tavsiya etilgan. Ayni vaqtda 3 ta fundamental, 2 ta amaliy, 1 ta innovatsion, 4 ta xalqaro budjet dasturi doirasida esa 12 ta tadqiqotlar olib borilyapti. O'zbekistonda hamma farmatsevtika firmalarimiz bor, ishlab chiqaradigan hammasi chetdan seriyani sotib oladi. Hech qayerda seriyani o'zi mustaqil ishlab chiqarib, dori bor preparat qilib sotmaydi.
hamma farmatsevtika deyarli hamma farmatsevtika firmalarimiz seriyoni Hindistondan, Xitoydan, Rossiyadan, Ukraina yoki Yevropa davlatlaridan sotib oladi. Bu yerda o'zimizni kraxmalni, suvni qo'shgan holatda tabletka qilib yoki inyeksiya qilib, naqa qilib bosma qilib bosib ishlab chiqarishadi. Hech qaysi uni dorivor preparat qilib noldan yaratishmaydi. Yagona niqalar bor, tashkilotlar bor. Ulardan biri bizni tashkilot. Noldan o'simlikdan olsa o'simlikdan yoki sintez usulda olgan moddalarini preparat qilib ishlab chiqaradi. Bunaqa joyda, bunaqa tashkilotlarda, ilmiy dargohlarda ko'payishini xohlardik. O'zimizdan chiqsa narx arzon bo'ladi. Narxda o'zimiz ishchi kuchi yaratiladi o'zimizda va o'zimizni O'zbekistonda aholisi ko'p, shunga yarasha o'zimizni ongimiz va insonlarning salomatligi yaxshilangan bo'ladi. Bugungi kunda odam soni ko'payishi bilan turli kasalliklar ko'payapti. Mana virusli kasalliklar, bakterial kasalliklar. Bunga xohlaymizmi yo'qmi, vaqt o'tishi bilan dorilarga ana shu mikroorganizmlarning chidamliligi ortib boradi. Antibiotik dorilar bor. Vaqt kelib ular ham ishlatilmaydi. Sababi u antibiotik dorilarga mikroorganizmlarning chidamliligi ortib, o'ziga antitela hosil qiladi-da, unga o'lmaydi. Ta'sir kuchi yo'qolib boradi. Va o'ylaymizki, farmatsevtlarda, kimyogarlarda oldida yangi ana shuni o'ldiruvchi yoki ta'sirini davolovchi yangi preparatlar yaratish. Bizning ham maqsadimiz shu, fan to'xtab qolmaydi, doim oldiga siljiydi. Insonlarga qanday foyda keltirishimiz mumkin? O'simlik moddalar kimyosi institutida 350 dan ortiq odam ishlaydi. Aynan bizning laboratoriyamizga keladigan bo'lsa 25 nafar xodim ishlaydi. Shundan bir nafar fan doktori, 8 nafar fan nomzodi ishlaydi, 8 nafar katta ilmiy xodim. 25 nafar xodimdan 11 nafari doktorant va tayanch doktorant hisoblanadi. Shundan 3 tasi doktorant. Ilmiy ishlar bilan shug'ullanamiz. Qilgan ishlarimizni ham nazariy, ham amaliy tomondan amaliy ahamiyati ochib beriladi va dissertatsiyalar himoya qilinadi. Kimi 22 yılı uzadı. Bizde uşa Web of Science Scopus bazası kirgen harici jurnallarda ilmi makalalarımız 80'de aşık. Çünkü kirmegen umumi halkara jurnallarda 60'de. Umumi agende 200'den aşık makale çıkan bu ise şunu 140'den aşık çet el jurnalları nüfuzli jurnallarda çıkan makale. Bunun asasi sebebi zamonaviy tahlil uslublariga ega bo'lish, olimlarning motivatsiyasi kuchlik va shu yo'nalishda qilayotgan ishlarining natijadorligini ko'rib turibmiz. Butun dunyo bo'yicha dorivor preparatlarni 40% ga yaqini tabiiy o'sha dorivor o'simliklardan olinadi. Bular o'zining kam zaharliligi bilan, yumshoq ta'sir qilishi bilan alohida ajralib turadi. Mana buni yo'nalishi bo'yicha shu ko'p chet ellikli 1 million tonnadan oshiq dorivor o'simliklarni teradigan davlatlar bor. Hindiston, Xitoy, Amerika, Qo'shma Shtatlari, Yevropa davlatlari. Ularning hammasi ichidagi tabiiy birikmalarni o'rganish va ularni faolligini aniqlash bo'yicha bu haqiqatda dolzarb muammo. Bizning institutimiz ham xuddi shu ishlar bo'yicha juda xalqaro nufuzga ega bo'lgan institut hisoblanadi. Ko'p joyda amaliyotga tatbiq qilgan yo bo'lmasa fundamental asoslarini chop qilish natijasida ko'p olimlar bizning institutimiz olimlariga havolalariga o'z maqolalarida silki beradi. Demak, O'zbekiston Respublikamizning zaxiralarida dorivor o'simliklar juda ko'p. 4400'dan aşağı o'simliklar var O'zbekistonda. Shundan 1000'ga yaqini dorivor o'simlik hisoblanadi. O'zbekiston davlat farmakopeyasiga bor yo'g'i 712 tasi kirgan. Hali ishlaydigan ishlarimiz ko'p. Shuning uchun bu yo'nalishlar bo'yicha juda katta ishlar qilinyapti. Ayniqsa hozirgi yosh olimlarimiz innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan ajratilayotgan mablag'lar hisobiga chet eldagi yetakchi markazlarga borib o'zlarini birlik hamkorlikda olib borayotgan ilmiy izlanishlar yuqori natijalarga olib kelib yangi yo'nalishlarni ochishga imkoniyat beryapti. Shu jumladan bizani yoshlar mana Amerika Qo'shma Shtatlariga,
Avrupa davlatlariga, SNG davlatlarini, Rossiya, Belarusiya davlatlariga borib o'zlarini malakavi ishlarini yanada yangi yo'nalishlar bo'yicha boyitib kelib, ularni hozirgi paytda shu ishlarni institut miqyosida amalga oshirib turibdi. Hozirgi kunda ushbu institutda o'simliklardan ajratib olingan tabiiy birikmalarning farmakologik tahlillarini amalga oshirish jarayonida an'anaviy usullar bilan bir qatorda butun dunyoda keng foydalanib kelinayotgan kompyuter kimyosi yo'nalishi rivojlanishiga erishilyapti. Bunda institutning yosh olimlari Amerika Qo'shma Shtatlaridagi vatandosh professorlar bilan aloqalarini bog'lab, ularning maslahatlari, ilmiy tavsiyalarini amalda bajarishmoqda. Qolaversa, institutning yosh olimlari ularga berilayotgan imkoniyatlardan mamnun. Navbatdagi suhbatdoshimizning aytishicha, u yaqinda Innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan Vengriya davlatiga qisqa muddatli stajirovka o'tashga yo'l oladi. Ushbu laboratoriyada molekulyar genetika 3ta katta yo'nalishlarda o'zining ilmiy faoliyatini olib boradi. Bularga misol qilib, birinchisi rekombinant texnologiyalarga asoslangan rekombinant oqsillar olish. Rekombinant oqsillarni biz asosan nima maqsadlarda olamiz? Birinchi o'rinda har xil virusli kasalliklarga vaksinalar yaratish uchun rekombinant oqsillar olish bilan shug'ullanamiz. Masalan, oxirgi yillarda biz koronavirusga qarshi vaksina olish uchun ham aynan mana shu texnologiyadan foydalanib bir qancha kandidat oqsil molekulalarini olganmiz, rekombinant oqsil molekulalar. Undan tashqari gepatit B bilan ishlagan vaqtlarimiz bo'lgan, unda gepatit B'ga qarshi vaksina olish uchun rekombinant oqsillar olganmiz aynan substansiya yaratish uchun. Bular hammasi amalga oshirilgan va davom etmoqda. Bundan tashqari yana o'sha infeksion kasalliklarni erta aniqlash uchun har xil immunologik test sistemalar ishlab chiqarish uchun ham biz aynan rekombinant oqsillar kerak bo'ladi. Mana shu texnologiyalardan foydalangan holatda biz rekombinant oqsillar olamiz. Gen muhandisligi metodlardan foydalangan holatda bizda 3 xil ekspression sistemalar bor. Birinchisi bu bakteriyal ekspression sistema, ya'ni kerak bo'lgan genni biz bakteriyalarga ko'chirib o'tkazamiz va bakteriyalarda ekspressiya qilib, o'sha oqsilni olamiz. Ikkinchisi bu bakalavirus hasharot hujayralari ekspression sistemasi bor. Bunda biz kerakli genni bakalaviruslarga, ya'ni hasharot viruslarga ko'chirib o'tkazamiz va hasharotlardan keyin biz biofabrika sifatida foydalanib rekombinant oqsillarni olamiz, ajratib olamiz. Uchinchi yo'li bu achitqilardan, ya'ni pixiya turli xil achitqi shtamlarimiz bor bizda ekspressiyaga mo'ljallangan. O'sha achitqilarga biz o'zimizga kerakli bo'lgan genni ko'chirib o'tkazamiz va u achitqilar bizga biofabrika sifatida kerakli oqsilni sintez qilib beradi va biz uni nativ holatda ajratib olib, keyingi maqsadlarimizda foydalanamiz. O'sha vaksina uchun substansiyalarmi yoki bo'lmasam test sistemalari uchun foydalanamiz ularni. Laboratoriyadagi ikkinchi yo'nalish bu turli xil infeksion va ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan kasalliklarni erta aniqlashga mo'ljallangan test sistemalar ishlab chiqaramiz. Shu kunga qadar mana laboratoriyani o'zini tajriba ishlab chiqarish korxonasi ham bor, o'sha yerda bugungi kunda 5 xil turdagi infeksion kasallikni aniqlashga mo'ljallangan immunoferment test sistemalari serial ishlab chiqarilib turibdi. Bundan tashqari yana o'sha zavodimizda tajriba ishlab chiqarish korxonasida yangi yo'nalishlar biz qo'shdik, ya'ni PCR test sistemalari va immunoxromatografiyaga mo'ljallangan test sistemalarini ishlab chiqarish yo'lga qo'yilmoqda. Masalan, bunga misol qilib, o'sha PCR test sistemalaridan koronavirusni aniqlashga mo'ljallangan test sistemalar biz aynan mana shu laboratoriyada ishlab chiqiladi va katta seriyali ishlab chiqarish uchun o'sha tajriba korxonamizga beriladi, o'sha joyda chiqariladi va diagnostika markazlariga, o'sha Sog'liqni saqlash vazirligiga qaraydigan tibbiy muassasalarga yetkazib beriladi. Bu mahalliy test sistema. Uchinchi yo'nalishi asosan o'sha institutimizda asosan kimyogarlar ishlaydi. Bu kimyogarlar turli xil dorivor o'simliklardan yoki sintetik yo'l bilan har xil molekulalar oladi, ya'ni kimyoviy moddalar oladi. Ularni faolligini biz ushbu laboratoriyada tekshirib beramiz. Qanaqa faolliklarga? Asosan patogen mikroorganizmlarga qarshi va saraton hujayralariga qarshi ularning faolliklarini tekshirib beramiz. Bundan tashqari yana bizda bor antioksidantlik xususiyatini tekshiramiz moddalarni va hasharot hujayralariga nisbatan o'sha moddalarning faolliklarini in vitro screening qilib beramiz. Ya'ni ular kimyogarlar moddalarni ajratadi yoki sintez qiladi, uni agar biologik faolligini o'rganmasa, u moddalar
hiç kanaka ahemiyetge egemez. Çünkü biz bu yerde onların faalliğini tekşirip beramız, faal maddelerini keyinçelik tasar mekanizmini o'rganamiz. Yani o qaysi tasar mekanizmi yolu bilen, demek saraton hujayrasiga yoki bo'lmasam patogen mikroorganizmlarga ta'sir qiladi. O'sha yo'nalishlarda tadqiqotlar olib boryapmiz bugungi kunda. Bilamizki, hozirda zamonaviy yo'nalishlardan biri bu metabolomics bo'lib, buning ichiga juda ko'pgina yo'nalishlar kiradi. Metabolomika yoki bo'lmasa proteomika yoki genomika yoki transkriptomika yoki bo'lmasa manbaga qarab fudomika yo'nalishlarida ish boshlanyapti O'zbekistonda. Biz aynan shu yo'nalishlardan biri o'simliklar metabolomikasi yo'nalishida ishni boshladik. Metabolomika o'zi nima? Ma'lum bir biologik tizimdagi birlamchi hamda ikkilamchi metabolitlarni sifat hamda miqdori tahlil qilish. Ya'ni biz bilamizki, o'simliklar organizmida birlamchi hamda ikkilamchi metabolitlar sintez bo'ladi. Birlamchi metabolitlar bular o'simlikni o'sish, ko'payish jarayonlarida ishtirok etadigan bo'lsa, ikkilamchi metabolitlar o'simliklar tarkibida faollik beruvchi moddalar sifatida, metabolitlar sifatida to'planadi. Hozirda metabolomik ishlarimizni davom ettirish natijasida albatta chet ellik olimlar bilan hamkorlikda ishlayapmiz. Masalan, Germaniyani o'simliklar biokimiyasi institutidagi tabiiy birikmalar kimyosi laboratoriyasidan professor Ludger Visjohan yoki bo'lmasa Jeneva universitetidagi shu tabiiy birikmalar yo'nalishida ishlaydigan professor Jean-Luc Wolfender bular bilan birgalikda hamkorlikda ishlayapmiz, chunki ular metabolomika sohasida ishlayotgan dunyoda eng ko'rga ko'zga ko'ringan olimlar hisoblanadi. Alohida aytish kerakki, ushbu institut olimlari xorijiy yetakchi ilmiy markazlarda malakalarini oshirish bo'yicha o'tkazilayotgan qator tanlovlarda g'olib chiqib, Amerika Qo'shma Shtatlarining nufuzli universitetlarida o'z malakalarini oshirib, vatanimizga yangi ilmiy g'oyalar bilan qaytib kelishmoqda. Olgan bilimlari asosida nafaqat o'simlik moddalari kimyosi institutida, balki mahalliy universitet talabalariga ham o'z bilimlarini ulashmoqdalar. Fizikaviy tadqiqot usullari bo'limi muhim bo'g'inlardan biri hisoblanadi. Bu bo'limda o'sha ajratib olingan moddalarning kimyoviy tuzilishini aniqlash, ular ustida sifat va miqdoriy tahlillarni olib borish uchun zamonaviy asbob-uskunalar talab qilinadi. Bu borada, demak, 2017-yil 1-noyabrda ilmiy tadqiqot muassasalarining ilmiy texnik bazasini takomillashtirish va ularning innovatsion faoliyatini rivojlantirish uchun shart-sharoitlarni yaratish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining qarori qabul qilingan. Bu qarorda qator chora-tadbirlar belgilangan. Chora-tadbirlardan muhimi bu laboratoriyalarni asbob-uskunalar bilan jihozlash uchun mablag' ajratish. Jumladan bizning institutimiz uchun 2 million AQSh dollaridan ortiqroq mablag' ajratildi. Buning natijasida institutimizga 16 turdagi 40 dan ziyod laboratoriya asbob-uskunalari olib kelindi. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasi Prezidenti topshirig'i hamda Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori asosida institutimizni yadro magnit rezonans spektrometri bilan ta'minlash maqsadida 1.5 million AQSh dollari miqdoridagi mablag' ajratildi va bu mablag'ga Yaponiyaning Geol kompaniyasi bilan shartnoma imzolanib, ishchi chastotasi 600 MHz bo'lgan yadro magnit rezonans spektrometri xarid qilindi. Bu priborimizning ahamiyati shundaki, o'simliklardan ajratib olingan kimyoviy birikmalar yoki sintez qilingan organik birikmalarning kimyoviy tuzilishi, fazaviy tuzilishi, stereokimyosi kabi tadqiqotlar olib boriladi. Dunyoda 200 dan ortiq davlat bo'ladigan bo'lsa, bor yo'g'i 2 ta davlatda bu ishlab chiqariladi. Bu degani o'sha uskunaning juda murakkabligi, o'ta murakkabligini dalolat beradi. Bu borada institutimizda qator yillar davomida maktab yaratilgan bo'lib, bu maktabda o'sha uskunada ishlash bo'yicha mutaxassislar ta'lim olgan, malakaga ega. Bo'limimiz turli xil kasalliklar modellarini rivojlantirib, shu modellarda moddalarni tekshiradi. Va hozirgi paytda endi yangi respublikamiz uchun muhim bo'lgan kasalliklarni modellarini ham rivojlantiryapmiz. Eng birinchi bosqichimiz bu skrining bo'ladi. Demak, bu biologik faol moddalarni, shu biologik faolligini tekshirish va hozirgi paytda zamonaviy skrining
Şu mekanizmda asoslangan screening deb hisoblanadi. Bo'limimizda biokimyoviy izlanishlar uchun yangi zamonaviy asbob-uskunalar. Şularını işlatıp biz mana şu mekanizmler da asoslangan screeningni o'z ishimizga kiritayapmiz. Hamda hozirgi paytda mana biz aholi uchun muhim bo'lgan kasalliklarni, misol uchun bu yurak kasalliklarini, asab tizimi kasalliklarini, osteoporoz, revmatoidni artrit va shunga o'xshagan kasalliklarni modellarni o'z ishimizga kiritayapmiz. Davlatimiz rahbari aytganlari fansız taraqqiyot bo'lmaydi. İlim bo'lish kerak degan o'zbek masala hozirgi kunda amaliyot tatbiq qilindi. O'sha maktabgacha ta'lim, maktab ta'limi, maktabdan keyin oliy ta'lim, oliy ta'limdan keyingi ta'lim. Mana bular hammasi mujassam o'zini jozibadorligi tomonidan ko'rsatib turibdi. Men o'ylaymanki, bular hammasi o'zining natijasini bera boshladi. Chunki yoshlarni fanga kelish imkoniyati kuchaydi, chunki ularni maoshlari, ularni yangi zamonaviy priborlar bilan ta'minlanishi, reaktivlar bilan ta'minlashi, yo bo'lsa yetuk ilmiy markazlarga uzoq muddatli safar va uni natijasi hamkorlik natijasida o'zi qiziqqan yo'nalishi bo'yicha olib borayotgan ishlar ko'rinib turibdi. Demak, fanlar rivojlanishi davlatimizni bevosita, davlatimiz rahbari va davlatimizni bevosita nazoratida bo'lib turishi yangi yutuqlarga olib kelishiga ishonchim komil. Darhaqiqat, ilm yo'li murakkab. O'z sohasida biror yangilik yaratish, natijalarga erishish uchun olimga tabiiyki yaxshi sharoit, zaruriy laboratoriya jihozlari kerak bo'ladi. Qolaversa, olimning faoliyati moliyaviy qo'llab-quvvatlashni ham talab etadi. O'ziga yarasha sarf xarajatlari bo'ladi. Demak, suhbatdoshlarimizning so'zlaridan xulosa qiladigan bo'lsak, davlatimiz tomonidan ta'limga berilayotgan e'tibor bu boradagi ishlarni yanada kengaytirishga xizmat qilmoqda.